Assalomu alaykum. Hilolatun o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash ishqibozlari nasib bo'lsa mana e'lon qilganimizda 27 sentyabrdagi Samarqand viloyatini Pastdarg'om tumanidagi kurash solimlarini mana bugun xudo xolosa chiqaramiz. Solimlari yig'ilib bo'lindi 100%. Hozir to'y yeganikiga keldik. Keyin do'stlar Telegram gruppalarga lokatsiyalar tashlaymiz videoni chiqqandan so'ng. Ana shu uzoq joydan mehmonlar kelayotgan bo'lsa, bemalol mana shu lokatsiya bilan kelaverasiz. To'yxona ham yaqin, to'yxonaga kirish stadioni ham yaqin. Bemalol kelaverasiz. Mana ularni birma-ketin sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Hovliga mana qamadik, hammasi solimdi, zotlarda nasib bo'lsa. To'y egamiz Jasur aka bo'ladi. Hozir Jasur akamiz ham to'liq ma'lumot berib o'tadi. Qancha solim qo'yyapti? Hamma narsa o'z kuchida, Dubayga bilet ham qo'yilgan, palonlarimiz super tovoqqa. Hozir birma-ketin sizlarga aytib o'tib ketamiz. Jasur aka, assalomu alaykum. Ana endi xudo xolasa, salom haqida bir ma'lumot berib o'tib keting. Palonlarimiz ko'ryapti, kuzatayapti. Qo'yilgan ma'lumki 10 ta ukiz, 3 ta tiya, 6 ta ot. 6 ta ot. 15 ta qo'y, 15 ta ichki. Opcha 30 ta bo'lyapti. 30 ta, keyin Dubayga ikkita sayohat. Bu aytilgan u kichida Jasur aka. Kichida turibdi bu. Xudo xolasa. Egasini kutyapti, ikkita egasini. Xudo xolasa, palonlarni ko'ramiz. Keyin bir bolali ina bola sigir ham qo'yilgan-a bu kurashimizga. Yana tilla bor, pul bor. Palonlarimiz hammasiga yetay ekan. Palonlarni hammasini tayyor. Soat nechada boshlanadi kurashimiz nasib bo'lsa endi? Soat 10 da boshlanadi. Buyog'i qo'shib ketadi. Ertaga soat 6:30 da 6 da nahrosh boshlanadi. Hammani taklif qilamiz, kelsin. Uzoq yurtdan 6:30 dan 10 gacha nahroshini qilamiz, xudo xolasa. Undan keyin hammani kirishga, kirish kelgandan keyin solimlar o'z vaqtida hammagasiga tarqatiladi. Bunga 100% garantiya mana shu ekan bo'lsa, mana shu hakimxona xonadonida katta to'y qilyapmiz. Akalar, ikkalar, polvonlar hammalarni mana shu kirishga tayyor qilamiz. Qo'shni davlatlar, Tojikiston, Qirg'iziston ko'rayotgan bo'lsa, musulmon ahli dindoshlarimiz hammasini taklif qilamiz. Bir kun oldin kelsa ham joy qilib beriladi. Joy va keladigan mehmonlar uchun ham ertadan kelaversin agar. Joylarimiz bor. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Sizlarga kattakon rahmat. To'ylaringiz qulluq bo'lsin. Hammalaringiz taklif qilamiz, kelinglar. Nasib bo'lsa juda chiroyli kurash bo'ladi degan umiddamiz. Komil aka, nasib bo'lsa. Dubaydagi ikkita bilet ham o'z kuchida turibdi. U bir xillar aytyapti, yolg'on fayk deb, u bo'lmagan narsa. Qaysi palonoshdan qat'iy nazar ikkita bilet beriladi. Faqat rahmat sizlarga kattakon. Mana akalar, do'stlar ko'rib kuzatyapsizlar. Solimlari mana obsha 3 ta tuyasi bor. 6 ta nimalari bor? Otlari. 15 tadan 15 ta sarka, 15 ta qo'chqorlari bor. Mana hammasi jonliqlari, zo'r-zo'rlari. Bu yoqda bitta ena bola sigir ham qo'yilgan mana. Ena bola sigir ham katta palonlarimizga nasib qilsa, qaysi yiqitsa beriladi. Keyin tonalari bor. 10 ta tona mana. Tonalar ham o'z kichida hammasi. Bitta hovliga qamab mana bugun sizlarga video qilyapmiz akalar. Bemalol kelingizlar. Bir kun oldin kelingizlar palonlarimizga hammasiga joy qilib beriladi. Keyin bemalol damdor kelgandan keyin bu kunisiga bemalol kurashaverasizlar. Kurashga kelib, xudo xolosa, mana tuyalarimiz ham yaxshi, zo'r tuyalarimiz. Kelinglar, kutamiz. Keyin Telegram gruppalarga lokatsiyalar qilib qo'yamiz. Hammaga rahmat. Faqat bu mening o'zimning uzoqlarim. Yana nima desam, nima edi? O'g'inlarimda yoqda bir-birta bor, hammasini olib kelib sotib qila olmadi hali bular. Hali yana ham bor. Hali bor yana. Faqat o'zimniki bu. Bizlar qo'shamiz, hali amakilar bor, jiyanlar bor, qishloqdoshlar bor. Hali yana bundan-da ziyod zotlar keladi. Bundan ziyod keladi. Chunki bizlar vaqtimiz ozroq kam, shuni hisobiga olib kela olmadik. Ertaga kirish boshlaganda shaxt o'ziga to'g'ri prim olib boradi. Hammasi emas. Xudo xolasa. Palonlarimizga katta pul diplomimiz bor uni orasida. Ular ham beriladi. Masalan, uzoqdan keladigan mehmonlar bo'lsa, bemalol kelsa, yotar joy bilan, yeb ichish bilan hammasini ta'minlaymiz. Xudo xolasa. Qo'noq deydi, endi mana ko'pkarda qo'noq deydi, endi kirashda ham masalan kelgan mehmon, masalan bizlar mehmon. Uzoq viloyatdan kelayotganlar bemalol qo'noqqa olinadi. Xalqimiz qayerdan kelishidan qat'iy nazar, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston bemalol mana shu YouTube'dagi bloger Qashqadaryodan kelsa ham, bloger akamizga murojaat qilsa, masalan bizning adresni aytadi, lokatsiyani telasa bemalol kelsa, kutib olib o'zimiz bemalol hurmatini joyiga qilib kuzatib yurishimizga qurbimiz yetadi. Xudo xolasa, nasib bo'lsa ertadan xudo xolasa palonlarimiz kelib kiradi. Xonadonlarimiz mana kelaverasizlar,
Salımlarımız mol, palonlar, kuzatuvchilar. O'zbekiston viloyatlaridan ko'rayotgan Buxoro, Xorazm, Navoiy, Utaman, Jizzax, Toshkent palonlari, Vodiy palonlari ko'rayotganlarim bo'lsa, kelaveringlar. Surxondaryo, Qashqadaryo palonlarini ham lütfen ta'lif qilib qolamiz. Kelinglar hammalaringiz.